Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, mana bugun Grand Ta'lim maktabining ochilishi, ochiq eshiklar kuni va jajji bolajonlarimizning qabuli bugundan boshlandi. Hammangizni, farzandlaringizni shu maktabda o'qishlarini istab qolamiz. Mana bu yil Grand Ta'limda juda katta voqealar bo'layapti. Mana maktabimiz ochildi, universitetimiz yangi asr universiteti. Bu biz uchun juda ham bir faxrli, albatta markazimizda, maktabimizda va universitetimizda sizlarni kutib qolamiz.